Sardor B. Eshitmayapti, qattiqroq chaqiramiz. Sardor B. Ey, jim, dadam eshitib qoladi hozir. Chiqyapman. Qichqirmay bo'yningiz o'rgiladi. Ey, yo'lga tashlab chiq, piyoda ketamiz. Piyoda ketamiz. Ay, issiq ekan yer. Ha, dadam uyg'onib qoldi dedi, qayerga boramiz? Ketdik, cho'milgani boramiz, Uchturbaga. Ey, Uchturba bo'lmaydi, yugurib ucharga boraylik. Undan ko'ra basseynga boraylik. Ey, jinni, biz davrimizda basseyn bo'lmagan, ketdik Uchturbaga. Ay, issiq ekan, to'xtash. Ey, bolalar, ish qilimni uyga borgunimgacha sochim quriydimi-ku? Ha, yur, quriydi. Ha, bo'pti, ketdik. Ketdimi labim ko'kargani? Yo'q, ozgina bor. Bormi? Bor. Senlar ham ko'proq borish, uydagilaring bilib qolar cho'milganingni. Bolalar, meni futbolkam qurimayapti, dadamdan so'ramaganman, so'kadi. Uyga borguningcha qurib qoladi. Ani qurib qolarmi-ku? Quriydi, quriydi. Qurimasa senlarnikida quritib olaman, ha? Ha, bo'pti. Bolalar, soat ham 4 bo'lib ketibdi, hozir borsam dadam rosa so'kadi. Agar borganimdan keyin dadam so'kmasa, Imkon savdo markazlarida zo'r yangilik bo'lyapti. Endilikda imkondan konditsioner, muzlatgich va sovutgichlarni barcha modellarni zavod narxida xarid qilish imkoniyati bor. Shulardan bittasini dadamga olib sovg'a qilmoqchiman. Aksiyasi bo'lsa 31-maygacha davom etishini ham bilaman. Yetkazib berish va o'rnatib berish xizmati ham bepul. Maka orami. Sardor, Maka. Mayakka ke. Qayerdan kelyapsan? Ko'chani boshida futbol o'ynayotgandim. Aldama, cho'milgani borgansan. Voy, men cho'milmadim, dada, ko'chani boshida edim. Cho'milmadingmi? Yo'q. Mana cho'milibsan-u. Maka. Dada, cho'milmadim. Maka.